Obunachilar, mazza qilib uxlabman. Bugun sizlar bilan boy va kambag'al olamiz. Obunachilar, boy akadan ish so'rab ko'raychi. Obunachilar, qani ketdik. Boy aka, ish so'rab keldim. Nima? Ish so'rab keldim, ish. Endi turdimmi? Yo'qol uyingga, yo'qol. Voy, urmang, yo'laman. Voy, hozir urardi ya. Boy akam juda noshibda. Voy, qornim ochqapti-ku. Voy, yana bitta borib ko'raychi. Groks aka qayerda ekan? Ey, boy aka, ish bering. Yana sen keldingmi? Ha, ish bering iltimos. Bo'pti, uyimni tozalab qo'y. Ha, jonim o'zi bitta qolgandi. Xo'p, mana tozalab qo'y, xo'pmi? Groks aka bilan ko'rishib kelaman. Xo'p, xo'p. Voy, ey, obunachilar, juda ishlatadi boy. Shu quyaniga ham alamimizni olib, pullarni o'maramiz. Voy, ey, obunachilar, hamma yo'qda chiqish kerak. Voy, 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 bo'ldim obunachilar. Boy aka! Boy aka! O! Groks aka bilan ko'rishib keldim. Voy, voy, urmang. Artingmi? Ha, mana narsaga tegmadingmi? Yo'q. Lattani joyiga qo'yib qo'y. Xo'p, bo'ladi, boy aka. Hech narsaga tegmadingmi? Yo'q, yo'q. Boy aka, xizmat haqqimni bersangiz. Xizmat haqqing? Ey! Yo'q, yo'q, tegma. Xo'p, xo'p, urmang boy aka. Tegma. Xo'p. Boy aka. Mana seni ish haqqing. Rahmat boy aka. Bor endi yo'qol uyingga, yo'qol. Hop, hop, hop. Yo'qol. Ketyapman, ketyapman boy aka. Obunachilar, uni aldab bu sandiqqa solamiz. Obunachilar, lekin yana bitta yashirin joy bor. Boy aka, ish bormi? Hozir ish qilding-ku, garang. Yana bormi deysanmi? Ertaga beraman ishni. Xo'p, uzr. Voy, boy aka ham hasisda. Ko'proq ishlasam ko'proq pul topardim. Xo'p, Dream aka qayerda ekan endi? Ketdik Dream akani yoniga. Voy, obunachilar, qaytib turdik, erta bo'ldi. Boy aka! O, nima deysan? Qayerdasiz? Dream aka bilan ko'rishib keldim. Ha, yaxshi. Boy aka, ish bormi? Ish bormi deysanmi? Nimaga ekan? Ha, tozalab qo'ymoqchi edim. Mayli. O, rahmat boy aka. Boy aka, men tozalayman-da. Tozalachi, bir ko'raychi. Voy, men charchadim. Hop, ovqatim qani edi? Voy, ovqat yeyolay. Hop, buni olamiz. Voy, obunachilar, men artyapman, artyapman. Voy, yomon uyqum kelyapti. Tozalab artib qo'y. Hop. Hech narsaga tegma. Ha. Obunachilar, biz uni yo'qlik, biz ko'p-ko'p olmoslarni o'marishimiz kerak, obunachilar. Mana obunachilar, mana mana mana. O'maramiz obunachilar, tillalardan ham, zumradlardan ham olib o'maramiz. Ish qilib obunachilar sezib qolmasin-da. Obunachilar. Boy aka. Boy aka. Boy aka. Boy aka. Boy aka, mana lattalarni qo'yib qo'ydim. Xizmat haqqi berasizmi? Xizmat haqqi? Ha. Lattalarni qo'yib qo'y. Qo'ydim. Xo'p, qaraychi, nima o'g'irlading? Voy, nimaga meni narsalarim kamayib qoldi? Ha? Voy. Voy. Sen o'g'irlabsan hammasini. Sen o'g'irlabsan hammasini. Voy, obunachilar qochish kerak. Voy. Yo'qol uyimdan. Ketyapman man. Kirgizdirmayman. Xo'p, yo'qol. Ish berasizmi? Yo'q. Ish berib qolar, eritaman. Obunachilar, zatto pullarni o'marib oldik, ko'chasidagina. Xursand bo'laverik. Obunachilar endi bilmasin, u darmayib. Obunachilar, uxlaymiz. Ertaga ish olamiz. Ish bermayman. Obunachilar, uxlayapman. Kamsiz? Voy, obunachilar turdiki, qanday ko'chada paydo bo'ldi? Iyo. Voy. Iyo, zombilardi. Ya, boy aka, kechqurun ko'chaga chiqolmadingiz. Ko'cha. Romidi? Ha, ha, ha. Ha, men uxlab yotgandim. Lekin sen kecha nimaga o'g'irlading meni narsamni? Ishonmasangiz tekshirib ko'ring. Boy aka. Qani? Mana. Qani? Ha, seni ish haqing bor ekan xolos. Men sizga hech qachon xiyonat qilmaganman. Nima bor yana? Ha, bu yerda ham hech narsa yo'q ekan. Ketdim men. Agar yana o'g'irlik qilsang, o'g'irlik qil. Tekshirdingiz-u, boy aka. Obunachilar, yana o'g'irlaymiz. Boy aka, yana ish bormi? Yo'q, senga 2 kun jazo. Xo'p. Sen o'g'risan ekan. O, men uxlayman, kechasi bilan uxlamadim. Men ham. Voy, men ham turdim, bolalar, boy aka uxladi-yu, o'g'irlaymiz-da. Obunachilar, boy aka o'tiribdi, mazza qilib osmonga qarab bizga aka bilmaydi. Bu safar biz bunaqa olmasdan o'g'irlaymiz. Qochdik, boy aka bilmasin. Qoch, qoch, qoch. Qoch, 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 qoch. Boy aka uyg'ondi, boy aka uyg'ondi. Obunachilar, boy aka uyg'onib qoldi. Ko'chada nimaga yomg'ir yog'yapti? Boy aka bilmasin, obunachilar. Voy. Voy kambag'al. O boy aka. Ha. Boy aka bekitding derazamni. Kiring. Uyimga kirdingmi? Yo'q, aka, men dam olib turgandim. Aniqmi? Aniq. Men sizni aldamayman-ku. Kirgan bo'lsang ya agar. Ha, uraman a? Ha. Tekshirib ko'ring, ishonmasangiz. Yaxshi bo'ling. Obunachilar, xullas videomiz yoqqan bo'lsa bitta like, bitta obuna portlatvoraylik va videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa likelarni fırlatib tashlaymiz. Agar shu video 200 ta like yig'sa, bu videoni ikkinchi qismi chiqadi obunachilar.